Juda ajoyib sevgi avatarkalarini tayyorlashni bugungi videorolikda o'rgataman va ushbu avatarkalarni o'z ismingiz bilan bemalol tayyorlashingiz mumkin. Mutlaq tekin va hattoki telefonda ham tayyorlasa bo'ladi. Salom dizaynerlar va dizaynga qiziqadiganlar. Bugungi videorolikda bizga aynan bing.com degan sayt kerak bo'ladi. Ushbu saytga kiramiz va ro'yxatdan o'tamiz. Ro'yxatdan o'tish juda oson, ya'ni mana ko'rishingiz mumkin. Biz YT'ni bosamiz va agar sizni ro'yxatdan o'tmagan bo'lsangiz, ro'yxatdan o'tishni so'raydi va biz sizdagiga bosamiz va o'zimizni Google accountimizni kirgizamiz, ya'ni Gmail'da. Tak, bosamiz va ismimizni yozishimiz kerak. Behzod. Behzod. Familiya Nazirov. Endi kod keladi. Accountimizga kiramiz va mana ko'rishingiz mumkin, ushbu kod keldi. Ushbu kodni olib prosta kodni kirgizamiz va shu bilan biz registratsiyadan o'tdik. Juda oson, juda oddiy va qiyin emas. Robot masligimizni tasdiqlaganimizdan keyin izobrajeniyaga bosamiz, ya'ni ikkinchisiga va bu yerda sazdat bor, ya'ni tayyorlash bo'limi bor, biz bosamiz. Va mana ko'rishingiz mumkin, bu yerda har xil stillarda tayyorlash mumkin. Men sizga bir dona stilni ko'rsataman. Agar ko'proq like yig'sa, ko'proq kommentariy yig'sa, ushbu stillarni yanada yoritib berishga harakat qilaman. Demak, biz prompt bor. Bu prompt tayyor yozilgan va faqatgina o'z ismingizni o'zgartirsangiz bo'ldi. Juda oddiy, ya'ni mana John turibdi. Johnni o'rniga biron bir o'g'il bolani ismini yozamiz. Sulton. Sulton. Va ikkinchisiga qiz bolani nomiga biron bir faraz qilamiz. Farangiz. Va Rangiz. Bo'ldi. Va create bosamiz, ya'ni tayyorlash. Bu yerda siz uzoq kutib qolishingiz mumkin, ya'ni sizga juda tez kerak bo'lsa, mana alohida o'sha tangachalar beradi. Bu tangachani bosib qo'ysangiz, juda tezda tayyorlab beradi. Tak. 1 minut o'chirib qo'yamiz va tangachani bosamiz. Va kutamiz. Tez orada sizga tayyorlab beradi. Mana ko'rishingiz mumkin, rasmni tayyorlab berdi Sulton Farangiz. Tayyor. Sulton, Sulton bu yerda xatolik ketgan ekan. Sulton Farangiz, Sulton Farangiz. Bo'ldi. Ya'ni juda oddiy, juda oson va yana sizga kerak bo'lsa, xuddi shu ismlarni olasiz. Faraz qilamiz, biron bir Farhod, Farhod. Abunisiga esa Dil Fuza. Bosamiz, create bosamiz. Va sizga alohida rasmlar tayyorlab beradi. Aytgancha telefonda qanday tayyorlash mumkinligini qisqacha ko'rsataman sizlarga. Bu yerda mana mobile turibdi, bosasiz va skanerni o'tkazib, alohida sizni o'sha veb-saytga olib o'tadi va siz xuddi shu jarayonda telefonda qilasiz, ya'ni ro'yxatdan o'tasiz. Agar ushbu akkauntingiz Google'da turgan bo'lsa, bemalol o'zi o'tgan bo'ladi, ya'ni yuklab olasiz va tayyor. Ikkita o'g'il bola chiqdi. Biz bunga qarshimiz. Mana ko'rishingiz mumkin, Farhod Dilfuza. Farhod Dilfuza. Farhod Dilfuza. Juda oson. Bu yerda mana ko'rishingiz mumkin, ranglarni ham o'zgartirishingiz mumkin, ya'ni допустим, red, так yellow emas, green. Green. Bosamiz va Farhodni o'rniga biron bir boshqa ism, Islom yozamiz. Dilfuzani o'rniga Madina yozamiz. Madina. Bosamiz va create bosamiz. Tak. Va kutamiz. Va mana ko'rishingiz mumkin, rasm tayyor. Aynan biz o'sha ranglarni o'zgartirganimiz hisobiga qizil usti boshda qizil hudiyda mana Islom Madina red. Islom Madina juda chiroyli va juda oson. Tekin, bepul. Juda oson sun'iy intellekt va biron bir odamga aynan avatarkasini tayyorlab yuborsangiz xursand bo'ladi. Shuning uchun meni Telegram kanalim bor, Telegram gruppam bor va ushbu gruppada aynan ushbu promptlar orqali yuboring. Men ko'ray, biz muhokama qilamiz, har xil promptlarni ishlatib ko'ramiz, yordam beramiz. Shuning uchun bir grupp ochib qo'yganman va ushbu guruhga kirib bemalol o'z rasmingizni yuborsangiz bo'ladi. Men kutib qolaman. Aytgancha, men sun'iy intellektda multfilm rasmlari tayyorlashni o'rgatganman. Ko'rishni maslahat beraman. Sağ olun.